Assalomu alaykum, yurtdoshlar, bizani kuzatib borayotganlar. Bugun bizda yana tayyor bo'lgan mebelimiz bor. Bu mebelimizni ko'rib baho berib qo'yasizlar. Ташни stullarimiz tayyor bo'lgan. Bu mebelimizni narxini taxmin qilib turinglar, oxirida aytib o'taman. Xo'sh, bunimiz toza заказ ga yasalgan ishlarimizdan, yog'ochlari qalin, profillari ham qalindan tayyorlangan. Ko'rib baho berib qo'yasizlar yog'ochlari qalinligiga, ha, ishlovlariga, qo'l mehnati, xudo xohlasa, uyaltirib qo'ymaydigan ishlarimizdan, uzoq yillar xizmat qilib beradi. Oh, xontaxtasini размер i 1,60 ga 70 tayyorlangan, uzun kursilari 1,5 metrdan, 8 kishiligimiz. Hop. Bu ishimizning narxi 2,5 million so'm. Vodiy bo'ylab bepul доставка miz bor. Qolgan viloyatlarga kelishilgan holatda bemalol qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqishlaring mumkin. Hammaga rahmat.